Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Elhamdülillahi rabbil alemin. Amma ba'd. Hurmatli musulmonlar, Allohimizga hamd sanolar bo'lsin. Elhamdülillah. Ve bizni qiyomat kuni şefaat qilguvchi Rasulullohimizga sallallohu aleyhi ve sellemga salovatlar bo'lsin. Sallallohu aleyhi ve sellem. Bugungi bizning mavzuyimiz ko'p musulmon birodarlarimizdan yozilgan bu savol farzand tarbiyasi. İnşallah bugün sizlere kısaca şüntürü veremem. Allah sizden razı olsun. Kamine vaktilere yine okulamam. Lekin elbette size bunun faydası var. Alimlerde gapidan ve şeriyetten gapirib bermoqchiman. Müslümanın farzandını qanday tarbiya qilishdi. Unda başladık. Bismillah, ala bereketillah. Hurmatli singlim ve hurmatli Müslüman brodarım. Farzand tarbiyası necha yoshdan boshlanadi? 4'dan, 5'dan, 6'dan, 7'dan, 8'dan. Yok, bu hammasi xato. Müslüman singlim, siz homilador bo'ldingiz, alhamdulillah. O'sha farzand qorningizda 4 oylik yoki 5 oylik. Alhamdulillah. Siz xursandsiz. Namoz o'qiysizmi? Namoz o'qimasangiz, namoz o'qishni o'rganing. Subhanalloh, agar namozxon bo'lsangiz, Alloh sizga farzand berdi. Ya Allohim, menga zurriyot farzand beryapsan, alhamdulillah. Agar dunyoga mana shu qiz farzand berdingmi, solih qizlardan bo'lsin. Allohdan qo'rqadigan, senga sajda qiluvchi farzandlardan bo'lsin deb, tarbiyalik bo'lsin deb duo qilasiz. Va o'g'il bo'lsa, Allohim agar o'g'il bo'lsa, o'g'il bersang, qori bo'lsin, aqllik bo'lsin, aqidasi toza bo'lsin, tarbiyalik bo'lsin. Sendan qo'rqadigan va islomga xizmat qiluvchilardan bo'lsin va bizni rozimizda oluvchilardan va seni roziyni oluvchi bandalardan bo'lsin deb aynan Allohdan so'raysiz. Dunyoga kelmasdan turib tarbiyani siz ham so'raysiz va xo'jayiningiz ham. Er xotin sajda qilib Allohdan so'raysizlar namozdan keyin ham. Alloh bizga tarbiyalik farzand bergin deb. Duolaring ijobat bo'ldimi? Bo'ldi. Ega alhamdulillah siz yutdingiz. Tarbiya qilishga sizga hech narsa qolmadi. Allohdan tarbiyani so'radingizmi? Farzandning sog'liq qorinda edi. Alhamdulillah. Dunyoga farzand keldi, alhamdulillah. Qiz keldimi? Qiz farzand berdimi? Bitta qo'ysang Alloh uchun. O'g'il farzand berdimi? Ikkita qo'ysang, alhamdulillah, aqiqa qiling. Alloh yo'li uchun katta savobga ega bo'ldingiz. Alhamdulillah. Chiroylik ismlardan qo'ying. Islomiy ismlardan qo'ying. Farzandingiz katta bo'lgan sari aqlli bo'ladi. Siz duo qilib bo'lgandasiz, alhamdulillah yutdingiz. Allohni tanittirasiz. 4 yoshdan yoki 5 yoshdan qachon tili keldi, gapirishni o'rgandimi? O'rgating. Alloh deng. Bizni yaratgan kim? Alloh deng. Bizni rasulimiz kim? Rasululloh deng. Assalomu alaykum, salomlashdi o'rgating. Endi bular 5-6 yoshda qachonki aqlli bo'ldi farzandingiz. Yana qanday tarbiyaga bog'liq. Siz namoz o'qiysizmi? Bizda shunaqa o'zbeklarda bir gap bor. Qush inida ko'rganini qiladi deydi. Agar siz namozxonmisiz, ana shu qizingizmi, o'g'lingizmi, subhanalloh, siz bilan namoz o'qiydi, sajda qiladi, subhanalloh, mana shuni qilib u balog'at yoshi ketgandan keyin o'rganadi. Siz ham o'rgatsangiz, 6 yoshdan, 7 yoshdan, 8 yoshdan yutasiz, alhamdulillah. U balog'at yoshiga yetmasdan turib u o'rganadi, alhamdulillah. U ham yosh balani aqli va zehni o'tkir bo'ladi. Uni siz o'rgatasiz. Keyin siz subhanalloh farzandingizga siz Qur'on yo'llashni o'rganmoqchisiz. Farzandingizga Qur'on o'qishni o'rgatmoqchi bo'lsangiz, men avvalgi darslarda Qur'on yodlash jadvalini qo'yganman. Qur'on yodlash jadvali agar bir oyatdan yodlasa, bir oyatdan har kun 17 yil hafiz Qur'on bo'ladi. Buni qorilar biladi. Agar 2 oyatdan bo'lsa 8 yil. Ay yosh ballarda zehni o'tkir. Mayli 3 oyatdan yodlasin, 3 oyat. Bir xil sahifalar bor, bitta oyatlar bor, bir varaq bo'ladi. 3 oyatdan yodlasin. İnşallah 4 yilda yo 5 yilda hafiz Qur'on bo'ladi.
O'shaning uchun farzandingizga o'rgating, alhamdulillah. Maktabda darsini ham o'qisin. Alhamdulillah o'rgating, hamma taraflama mehr bering, farzandingizga mehr bering. Farzandingiz balog'at yoshiga yetgandan keyin sizga subhanalloh unga agar otasi bo'lsa, unga bir marta g'usl qilishni o'rgatsin. İkinci matasga muhtoj bo'lmaydi. Va qiz bola ham g'usl qilishni o'rgating, bu ham tarbiyada. Ergiz sizga muhtoj bo'lmaydi. Keyin sizga men yana bir gapda aytmoqchimanki, mana farzandlarimiz 14-15 yashar bo'ladi. 5-6 sinfdan yigitlar kiyinishni xohlaydi, qizlar ham. Qizingizni yaxshi tarbiya qilib bergansiz, lekin maktabga borib dugonalari buzadi. Maktab buzmaydi, balki dugonalari. Sizni farzandingiz namozxon oiladan, balki dugonasi namoz o'qimaydi. Dugonalar buzishni boshlaydi. Sen faqat shunaq kiyinib kelasanmi, oyog'ingda kiyimni qaragin deb qizingiz xafa bo'ladi. Kim sizga dardini aytadi, siz qizingizning ichiga dardiga kiring. Qizim inshaalloh olib beramiz, sabr qilgin. Ular namoz o'qimaydi, sen namoz o'qiysan. Albatta ularning gapini nimaga olmagin. Ularning gapi seni ko'ning sovib tashlaydi. Biz inshaalloh senga o'zim olib beraman deb qizingizni ko'nini ko'tarsangiz, siz ko'nini ko'tardingizmi? Bo'ldi, yutasiz. O'g'ilga ham shu. O'g'ilga ona ham tushuntirsa bo'ladi, ota ham tushuntirsa, siz yutasiz. Alhamdulillah. Keyin sizga subhanalloh bu tarbiyaga yana bog'liq haromni o'rgating. Ey, harom nima? Halol mana o'rgating, to'g'ri? Cho'chqa go'shti harom deng. Mana bu bizga halol deng. Qo'y go'shti, mol go'shti, baliq go'shti, bismillahirrohmanirrohim deb halol go'shtlarni ana shularni yoshlikdan o'rgatsangiz yutasiz alhamdulillah. Agar Rossiyaga ham ishlagani ketsa, inshaalloh yoshligidan halolni, haromni bildimi, eqayin borib ko'ningiz tinch bo'ladi alhamdulillah. Qizingizni ham biron joyga turmushga berasiz, ko'ningiz tinch bo'ladi. Ana shu, hurmatli musulmon birodarlar, yana shu yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdim, juda ham xafa bo'ldim. Biz ko'rib turamiz. İctimai tarmoqlarda nima yangiliklar, qanaqa nimalar ko'rib turaman, lekin bir narsadan xafa bo'lib, naqotki shu o'zbeklarni farzandlarimi deymanda, men to'yda kechirsam, mantiqa jinniga qilib o'ynashlarini, qo'llarini yerga yotib olib, pullarni sochib, bu tarbiyasizlar. Ularni ota-onasi tarbiya bermagan. Allohni va Rasulni tanimaydi. Agar ularni ota-onasi Allohni va Rasulni taniganda farzandlarim naqa bo'lmasdi. Allohni va Rasulni tanish nima? Alloh bizga kimni jo'natdi? Va Rasululloh bizga nimani o'rgatdi? Harom halolni o'rgatdi. O'shanga mantiqi jinni o'yinlar, narkomanlar, mutakabbir kattachalik, yosh ballar, 22-25 ga kirgan ballar, undaqa jinniga qilib jinnilik o'ynashlari Alloh ko'rsatmas, maniqa jinni qilib joni chiqib ketsa nima bo'ladi? Bular naqani o'ylamayapti. Subhanalloh, o'zlaring ko'rgansizlar, to'ylarda o'ynab o'lganlarni ko'rgansizlar. Su'il xotima. Siz xohlaysizmi sizni farzandingiz mana shunaqa o'lishligini? O'shaning uchun tarbiya bering. O'g'lim o'ynamagin, musiqa harom, unaqa ballarga qo'shilmagan. Siz yoshligidan tarbiya qildingizmi? Yutdingiz. Avvalambor farzand dunyoga kelmasdan oldin siz duo qilgansiz, yutasiz inshaalloh. Keyin yana sizlarga bir narsani eslatib qo'ymoqchiman, mana shu hayotda bo'lgan narsani ko'rganman. O'zimizni qo'shnilarimiz, bu asosan shaharda, mikrorayonda yashaydigan musulmonlar farzandlari. Bizda ko'p erkaklar ishlagani ketadi, muhojir. Alloh ularga sabr bersin. Bir xil yigitlarimiz farzandini 4 yil, 5 yil yonda bo'ladi. Balasi endi shirin bo'lganda, endi tili kelganda, dadasining mehriga endi ko'raman deganda, dadasi ketadi. Farzandi 6 yashar bo'ladi. Mumkin 8 yashar, mumkin 9 yashar, mumkin 10 yasharda keladi. Farzandini tarbiya qila olmaydi. Ona farzandga yaxshi tarbiya bera olmaydi. Nimaga? Hozir aytaman sizlarga. Chunki bizda ko'p otalar Rossiyaga ketadi. Onalar, domdagilar, bor ko'chaga chiqib ketgan edi. Farzandi 6 yashar bo'ladimi, 7 yashar bo'ladimi, 8 yashar bo'ladimi? Ko'chada o'sha domda yomon gaplarni o'rganadi.
Men o'zim eshitganman, onadan so'kinadi, bobosidan so'kinadi, opasidan o'ziga oddiy bo'lib qolgan so'kinish, onangni falon qilay, seni falon qilay deydi, oddiy bo'lib qolgan. Ota-onasi, onasi mesela indamaydi, ko'rdingizmi? Chunki otasi yo'qda. Yana shunaqalar guvoh bo'lgan o'zimizning qo'shnilarimiz. Otasi bor, onasi bor, farzandlari boshqacha, qani bir og'ir, bir xur ehtiromi bor. Lekin bu so'kinadigan ballarda ham ota-onasi bor, ota-onasi o'lgan yo'q. Otasi Rossiyada, onasi shu yerda, lekin tarbiya yo'q. O'shaning uchun hurmatli musulmon birodarlarim, sizlar muhojirga ketgan sizlar farzandlaringa zulm qilmanglar. Biz qiyomatda Alloh taolo sizlardan so'raydi. Mazlum farzandlarimizni zulm qilmaylik. Ular bizni mehrimizga muhtoj va bizni tarbiyamizga muhtoj. Ertaga kim o'zimizga kechib bo'ladi. To'g'ri, tushunaman. Hayot, ishlash, biz ham ishlaganmiz. Tushunaman. Men hozir masalan o'zimni oilamda aytsam, men maqtanishni yomon ko'raman. Vallohi azim, Allohga qasam o'zimni hayotimni aytib beraman sizlarga. Mening ham qiz farzandlarim bor. Men biz shariatdan kamgina bo'lsa ham bilamiz, alhamdulillah, lekin qiz bolalar tarbiya qilish qiyin ekan. Mana o'zimning qizlarim namoz o'qisa, Allohni va Rasulni tanisa, baribir shunday qiyin ekan. Men shunchalik qiynalsam, bilib turibdi, qizlarim ham bilib tursa, qiyin ekan. Lekin Alloh shariatdan uzoq odam ular qanday farzandlarga tarbiya qiladi, men shunga hayronman. Agar men uchun qiyin bo'lsa, qiyin qanday? Ya'ni har kun qizni kontrol qilib turish kerak, nima qilyapti, qayerga boradi, kimdan dugona bo'lyapti, internetdan nimani ko'radi, internetdan farzandni buzadi, aytib qo'yay. Dugonalari ham buzadi. Subhanalloh, ana shundan ham ehtiyot bo'ylab. Mana farzandlarimni nima qilib turaman? Kontrollirib qilib turaman, ko'raman. Ana shu men uchun ham qiyin. Sizcha musulmon birodarim, Allohdan qo'rqish kerak. Ana shunday masalaga haqiqatdan to'g'risini aytdim. Alloh sizlardan rozi bo'lsin, hurmatli musulmonlar. Alloh qaysi musulma singlimga farzand bersa, tarbiyalik farzanddan bersin. Amin, amin ya robbil alamin. Qayerda xato qilgan bo'lsam, Alloh o'zi kechirsin. Inshaalloh yana sizlarga mavzu kerakli mavzulardan qilaman bi iznillah. Hurmatli musulmon birodarlar, vaqtlaringni oldim. Uzr so'rayman sizlardan. Inshaalloh yana ko'rishguncha Alloh taolo panohiga. Assalomu alaykum va rahmatulloh.